Osiyo Chempionlar Ligasi nimchorak final. Dastlabki o'yin Navbahor Al-Ittihod 15 fevral Namangan shahri markaziy stadion soat 19:00. Yulduzlar Namanganga keladi. Qit'amizning nufuzli musobaqasidagi ilk ishtirokida yo'q. Osiyoni hayratlantirayotgan Navbahor bu safar o'z maydonida qit'amizning kuchli jamoalardan biri, tarkibidan taniqli jahon futbol yulduzlari joy olgan Al-Ittihodni qabul qiladi. Osiyo Chempionlar Ligasi guruh bosqichi bahslarida jahon futbol yulduzlariga qarshi qanday o'ynashni o'zlashtirib olgan namanganliklar bu safar ham jiddaliklarga ajoyib surpriz tayyorlab qo'yishgan degan umiddamiz. Keskin hamda shiddatli kurashlar lochilarning ajoyib parvozi ostida kechadigan Namangandagi bo'lajak o'yinga tashrif buyuring. Stadionni to'ldiring va sevimli jamoangizni bevosita qo'llab-quvvatlang hamda zafariga madadkor bo'ling. Osiyoda ham dong taratgan Navbahor muxlislari. Navbahor g'alaba. Ertaga Navbahordan g'alaba. Assalomu alaykum Sport News YouTube kanali obunachilari va kuzatuvchilari, barchalarni ko'rib turganimdan xursandman. Bugun 14-chislo, ya'ni 14-fevral qarshida Nasaf o'z uyida arab jamoalardan biri bo'lgan klubni mehmon qilyapti. Biz esa Namanganga yo'l olganmiz, ya'ni ertaga Navbahor uchrashuvini qo'llab-quvvatlab turgani, xudo xolisi yo'lga chiqdik. Hozir vodiyni pervalidamiz, eng baland cho'qqisida. O'zingizlar ko'rib turganingizdek, xudo xolisi Namangan Navbahor omad, qarshi Nasaf omad. Inshaalloh qarshini ham Nasafni ham o'yinlariga borgan bo'lardik. Bu yerda ozgina ishlarimiz bo'lganligi uchun, bu tomonga ikkalasini o'yini yaqin bo'lganligi uchun biz Navbahorga Namanganga yo'l oldik. Xudo xolisi qarshidan ham yaxshi o'yinlar kutib qolamiz. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Navbahor, Namangan, biz sizlar bilan birgamiz. Sport News YouTube kanali albatta Navbahor jamoasini qo'llab-quvvatlagani Namanganga tashrif buyuryapmiz. Ertaga xudo xolisa biz Navbahor jamoasini qo'llab-quvvatlab turgani Navbahor markaziy stadionda bo'lamiz inshaalloh. Vodiydamiz. Xudo xolisa vodiyga o'tib olyapmiz. Hurmatli Sport News YouTube kanali obunachilari, biz Namanganga Navbahor jamoasini ertangi o'yin uchun qo'llab-quvvatlagani Toshkentdan yo'lga chiqqandik va hozir ayni damda Perevaldamiz. Shu yerda bir holatga duch keldik. Ovqatlanganiga kirganimizda aynan Namanganlik bir akamiz Navbahor jamoasining muxlisi ekan. Aka, ertangi o'yin uchun Navbahor g'alaba. Ertaga Navbahordan g'alaba. G'alaba bo'lsin. Inshaalloh, bilib o'zlar Namangandan ekan. Xudo xolisa ertaga Navbahor jamoasidan g'alaba kutib qolamiz. O'zimiz ham o'shda bo'lamiz, o'yinni yoritib boramiz. Inshaalloh Sport News YouTube kanalidan uzoqlashmanglar. Barchalarni kutib qolamiz.